Bo'lsa, xalqqa bo'lsin. Sizlar uchun LifeSmart firmasidan original сушилка larimizni склад narxidan ham arzon narxga, deyarli 50% скидка da qo'yib bermoqchiman. Bu сушилка larimiz qanaqa desanglar, 3 qavatlilari bor, 2 qavatli kichkinasi va 2 qavatli katta размер lilari bor. Сушилка larimizni po'lati o'ta mustahkam, baquvvat qilib ishlangan, ustiga odam chiqsa ham hattoki ko'taradigan darajada baquvvat hisoblanadi и zanglamas hisoblanadigan сушилка larimiz sizlar uchun 5 yil, 10 yillab xizmat qiladigan сушилка lar. Bu сушилка larimizni ikki qavatli versiyasini oldin 350 ming sotilgan, sizlar uchun 225 mingdan qo'yib bermoqchiman. Xo'p, ikki qavatli сушилка mizni kichkina varianti bor. Bular oldin 300 ming sotilgan. Sizlar uchun 175 mingdan qo'yib bermoqchiman. Ulgurib qolish faqat tavsiya qilinadi. 20 aprelgacha amal qiladi. 3 qavatli versiyamiz bor. Bu 450 ming sotilgan. Sizlar uchun faqat 245 mingdan qo'yib bermoqchiman. Bunaqasi hali bo'lmagan. Sizlarni do'konlarimizda kutib qolamiz. Shahardagi Kai Home do'konimizda, Chinni bozoridagi 15 qator 10 do'konimizda va Abu Saxiydagi 2 do'konimizda sizlarni kutib qolamiz. Ulgurib qolish kerak faqat.